cho'milish, yuvinish, tahorat va g'uslning o'rniga o'tadimi? Bunda qandek, demak, maqsad ko'zlangan, albatta muhtaram tinglovchilar o'zlariga ma'lum. Lekin sirtdan qaraydigan bo'lsak, cho'milish, yuvinish, tahorat va g'uslni o'rniga o'tishi uchun albatta niyat kerak. Niyat bilan birga o'sha cho'milish va yuvinish vaqtida tahorat yoki g'uslga farz qilingan narsalarni hosil bo'lishi ham lozim, vojib qilingan narsalarni hosil bo'lishi ham lozim. Misol uchun olaylik, bir odamga g'usl vojib bo'lgan. Junub bo'lgan holida turibdi. Bu odam o'sha junubdan poklanishni niyat qilishi, og'zini va burnini g'usl vaqtida qandoq qilib, demak, suv olib chayishi lozim bo'lsa shunday qilib turib, keyin o'zini ariqqami yoki hovuzgami tushib yuvinsa, bu hamma yog'iga suv yetganidan keyin g'usl o'rniga o'taveradi. Yuvinish deganda endi tahorat a'zolaridan boshqa ko'proq joyini sovunlab, boshqa narsa bilan yuvinishni iroda qilinayotgan bo'lsa, albatta bunda ham tahorat niyatini qilib, tahoratda qiladigan, ya'niki yuviladigan joylarini maromiga keltirib yuvinib, shu yuvib, shu bilan birga boshqa joylarini ham yuvinsa, tahorat o'rniga o'tadi. Bu yerda eng asosiysi niyat va o'sha tahorat va g'uslda yuvilishi lozim bo'lgan joylarni yuvilishi, demak, suv yetkazilishi asosiy o'lchov qilib olingan. Albatta, bunday savolni berilishiga ba'zi bir holatlar sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Jumladan, ba'zi bir kitoblarda g'usl vojib bo'lgan odam yurib ketayotib hovuzga tushib ketsa yoki ariqqa tushib ketsa, hamma yog'i xur bo'lsa, g'uslni o'rniga o'tib qoladi qabilidagi gaplar yozilibdi. Odamlar o'qib buni hayratga tushgan holatlari bor. Albatta, u hovuzga yoki ariqqa tushib, hamma yog'i xur bo'lib, sho'ng'ib, ko'milib ketishi bilan g'uslni o'rniga o'tib qolmaydi. Balki avvalgi aytganimizdek, g'uslning niyati bo'lishi kerak va unda farz bo'lgan amallar, jumladan og'izni chayish, burnini chayish kabi amallar amalga oshirilishi lozim bo'ladi. Ilm xazinasi.